Assalomu alaykum, yerda taraqqiyot forumasi ko'rsatuvi va biz bugun sal boshqacharoq formatda efirga chiqyapmiz. Uyam bo'ladigan bo'lsa yangi O'zbekistonning yangi istiqbollari haqida fikr yuritmoqchimiz. Ko'pgina avvalgi ko'rsatuvlarimizda innovatsiyalar to'g'risida, yangi ishlanmalar, ixtirolar to'g'risida joylarda xabar berib kelganmiz va buni undan keyin ham davom ettiramiz. Lekin studiya variantida aynan ixtirochilar va ularning fikrlari bilan o'rtoqlashish va u ixtirolarni va u ishlanmalarni bugungi kunda mamlakatimizning iqtisodiyotida tutgan ulushi yoki buni joriy qilish orqali nimalarga erishishimiz haqida bafurji fikrlashmaganmiz. Faqatgina ixtironi o'zi bilan cheklanib qolganmiz xolos. Mana bugun aynan shu ko'rsatuv formatida ham ixtiroga, ham bugungi kunda joriy etiladigan yangiliklarga, uning innovatsion yechimlariga alohida yondashamiz. Baxtinor aka, bugun mamlakatimizda olimlarning yoshi yosharyapti. Iqtidorlar, juda ko'pgina intiluvchilar fanga kirib kelyapti. Tabiiyki, fanda agarda biz paydo bo'lgan fikrlarni asoslantirilganini ishlab chiqarishga joriy eta olsak, bu albatta innovatsiya, yangilik. U innovatsiya faqat ishlab chiqarish emas, u turli xil ko'rinish va yo'nalishlarda bo'ladi. Keling, dastavvala tasniflab qo'yamiz. Bugun biz aynan ixtirolar va tatbiq etilayotgan ishlanmalarda asosiy ustuvorlikni nimaga qaratishimiz kerak? Bugungi kunda olimlarning yoshi ancha yosharyapti. Shu bilan birga davlatimiz tomonidan e'tibor ham kuchayapti va yaratilgan sharoitlar borgan sari ko'payib bormoqda. Jumladan o'sha ilmiy ishlarni yaratilganligi, ul ixtirolarga to'lanadigan turli xil kompensatsiyalar yoki ilmiy darajaga ega bo'lgan olimlarimizni o'sha yuqori reytingiga bo'lgan jurnallarda chiqadigan maqolalariga bo'lgan qo'shimcha ustamalar deymizmi va hokazo, bularni son-sonog'i ancha oshib ketdi oxirgi mana 5 yilga qaraganda. Misol uchun aytaylik, yosh olimlarning xorijiy ilmiy stajirovkalari deymiz va hokazo. Hozirgi kunda eng asosiy o'sha davlatimiz ham e'tibor qaratayotgan narsa shuki, yaratilayotgan ilmiy ishlanmalarni amaliyotga joriy qilish va uni tijoratlashtirish orqali xalqimizni foydasiga xizmat qiladigan ishlarni ko'paytirish. Aytaylik, kimdir qaysidir olim nimadir bir narsani ixtiro qilishi mumkin, lekin uni amaliyotga joriy qilmaydigan bo'lsa, shunchaki patent egasi bo'lib qoladigan bo'lsa, bu hozirgi kundagi talablarimizga javob bermaydi. Chunki har bitta yaratilayotgan ilmiy ish uni amaliyotga joriy qilish orqali innovatsiyaga aylanadi. To'g'ri, aytish mumkin, har bitta yaratilayotgan narsalar hamisha ham amaliyotga joriy qilina olmaydi, chunki fundamental ishlanmalar bo'lishi mumkin. Ular bir necha yildan keyin o'zini ko'rsatishi mumkin. Lekin shunga qaramasdan davlatimiz ham, mana aytaylik, shu innovatsion rivojlanish vazirligi ham fundamental yo'nalishda ham amaliy innovatsiya yo'nalishlarida turli xil grant tanlovlarini e'lon qilib bormoqdaki, bu ham bo'lsa o'sha fundamental ishlarga qaysidir olim o'zi ishlab turgan tashkilotdan yoki o'zini mablag'laridan emas, davlat mablag'larini olib shunga yo'naltirish. Baxtiyor aka, odatda ixtirolar nimasi ahamiyatli? Yillar davomida izlanish bilan bir yoki bir nechta kishilarning aql mahsuli, tafakkur loyihasi. Mana shulardan to'g'ri oqloni yechim sifatida foydalanish kerak. Bu dunyoda yaxshi yo'lga qo'yilgan va ko'pgina institutlar buni taqdim etishadi. Moliyaviy resurs bilan birgalikda, uni texnik iqtisodiy asoslar bilan birgalikda, franchizalar bor, to'g'rimi? Buni usullari ko'p. Lekin mana shu ixtirochilik maktabida o'zbekistonlik yoshlarni yoki olimlarni tutgan o'rni so'nggi yillarda oshib boryaptimi? Siz o'zingiz olim sifatida savob deyapsiz-da. To'g'ri, bitta narsani tan olishimiz kerak. Ko'pchilik holatlarda, masalan, eshitib qolamiz, biz ingliz tilini bilmaymiz-ku yoki ingliz tilini bilishimiz aslida bizga shart emas, chunki biz o'sha maqola yozishda qiynalyapmiz yoki xorijliklar biz haqimizda o'rganmoqchi bo'lsa, o'zbek tilini o'rgansin degan ba'zi bir shu olimlarimiz, yoshi katta olimlarimiz ham talablari ko'zga tushadi, lekin bitta narsa inobatga olish kerak. Biz mana amin bo'ldikki, har bitta davlat yagona o'zi alohida rivojlana olmaydi. Biz xohlaymizmi yo'qmi, jahon davlatlari bilan integratsiyani amalga oshirishimiz kerak. Integratsiya albatta xohlasak xohlamasak ingliz tilida, chunki dunyo davlatlarini man o'sha yaratayotgan ilmiy mahsulotlar aksariyati ingliz tilida yaratiladi. O'sha patentlar bo'ladimi, ilmiy maqolalar bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, ingliz tilida. Demak, biz ingliz tilini birinchi bosqich sifatida o'rganamiz va ingliz tilida maqolalar yozish orqali dunyo hamjamiyatiga integratsiya bo'lamiz. Oddiy misol, masalan, o'sha yoshlarimizni o'sha joydagi o'rni deyapsiz. Oddiy misol qilib aytishim mumkin, men o'zim 2012-yilda Germaniya Federativ Respublikasiga borib ilmiy ishimni bajarib kelgan bo'lsam, u joyda men ilmiy
Şey, makalamni bitta jurnalda çıkarış için, yukarı impact faktörüne bugün jurnalda çıkarış için 5 yıl ömrüm ketgan. İlmi işini 1 yılda qilib olganmiz, makalani 1 yılda yazıp olganmiz, lekin çıkarış için 5 yıl ömrüm ketgan. Lekin o'sha davrlarda mesela o'sha Scopus, Web of Science degan makalalar bazasiga hatta ki bizde o'sha podpiska deydi, unga obuna bo'lish ham yo'lga qo'yilmagan. Hozir kunda bu narsalarga men Oliy ta'lim vazirligi tomonidan, innovatsiya vazirligi tomonidan, mesela O'zbekiston Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxona tomonidan hozir kunda obunalar amalga oshirilgan. Demak biz o'sha maqolalarni o'qib va shu maqolalarga o'xshab biz ham o'zimiz ham chop qilib boradigan bo'lsak, integratsiyamiz yuqorilashadi va oxirgi yillardagi tendensiyani kuzatyapmanki, yosh olimlarimiz tomonidan bu joylarda shu maqolalar soni ancha oshib boryapti. Mana o'tgan yil yana bitta misol qilishimiz mumkin. Eng yuqori Hirsch indeks, ya'ni o'sha Scopus bazasida Hirsch indeks yuqori bo'lgan olimlarni mana innovatsiya vazirligi tomonidan 100 million so'm mablag'i bilan rag'batlantirildi. Buni men o'zim o'sha joyda ishlab turgan davrimda ko'rib xursand bo'ldimki, demak bizda ham yosh olimlarimiz demak chiqib kelyapti. Bularning orasida shu tibbiyot sohasi, biologiya sohasi olimlari bor edi. O'zi aslida ixtirochilik juda ham og'ir va mushkul vazifa. Endi to'g'ri aytgan bo'lsa, kashfga o'xshaydi-da. Bir g'oya ustida dunyoning ko'pgina mintaqalarida, davlatlarida ishlanmalar ketayotgan bo'ladi. Kimniki qanday chiqadi, buni vaqt ko'rsatadi. Lekin bu degani aynan hamma g'oya ham hayotga muvaffaqiyatli joriy etiladi degani emas. Mana misol uchun 10 tadan bitta g'oya ham o'tmasligi mumkin. To'g'rimi? Lekin bu boshqa qo'limdan kelmadi deyishga asos ham emasdi. Buni oddiy qilib tushuntirish mumkin. Masalan, xuddi shu narsa isbot sifatida. Bir 3 yillar oldin oldimga bir yigit keldi. O'sha sog'liqni saqlash sohasida ta'limga bo'lgan, demak, o'sha o'zgarishlarni xohlayotganligi, ta'limni bir isloq qilish kerakligi bo'yicha taklif bilan murojaat qildim. Gaplashgandan keyin amin bo'ldimki, bu yigit demak, o'zini qarashlari bor, o'zini fikri bor. Shu Amerika Qo'shma Shtatlarini USMLE deydi. Shu imtihonlariga tayyorgarlik bo'yicha kurs ochmoqchiligini, butun bizni shu ta'lim tizimimiz, tibbiyot ta'lim tizimi shunga qarab moslashish kerakligini bir taklif sifatida kelgandi. Bu yigit boshida unga aytdiki, "Ke, shu ishni qilaylik." Bu taklif boshida sal nima qildi? Ya'ni orqaga qo'rqdi, bu amalga oshmaydi deb pessimistik nuqtadan nazar harakat qildi. Lekin men unga ozgina unga motivatsiya berdik, tushuntirdik. Hozir kunda mana kuni kecha yigit bilan uchrashuvga borib keldik. Ishonasizmi yo'qmi? Birinchi bo'la o'sha Farg'ona jamoat salomatlik tibbiyot instituti bilan boshlagan shu loyihani hozir endi Toshkent tibbiyot akademiyasi, Samarqand davlat tibbiyot universiteti, Buxoro davlat hammasi bular bilan ishlashga endi hamkor bo'lishga kim birinchi bo'larga o'sha harakat qilishni boshlashdi. Demak, ya'ni harakat qilish kerak. Qadam harakat qilib qo'yursa bo'lib ketadi. Turli xilda bo'lgan ixtirolarni ustida turibmiz. Hozir mana, lekin dastavval bir savol. Sizlarni cho'chitmadimi? Ya'ni kim ixtiroinglar amaliyotda, hayotda o'ringa ega bo'lmasa, chunki kimdir kelib, bu mana bu palon davlatda bor. Nima qilasiz buni ixtiro qilib degandek bir fikr etib qolishidan cho'chimadinglarmi? Robot texnika hozir har bir davlatda rivojlanayapti. O'zimiz chiqarayotgan robotlar Yaponiyaning robotlaridan yaxshiroq, zo'roq bo'lmasligi mumkin. Lekin sifat darajasida hozir kam funksional bo'lsa ham, o'sha funksionali sifatli ishlab turib va bu narsa O'zbekistonda bozori borligini ko'rgandan keyin, bundan keyin ketma-ket robotlar chiqarib va sotuvga chiqarib sota olyapmiz. Lekin qarang, Yaponiyada bu kabi yordamchiga uni to'g'ri ixtiro qilinishga ketgan mablag' va resurslarni hisoblangda va sizni ketgan mablag' resursingizni hisoblang. Menimcha bir-biridan ayro raqamlar kelib chiqsa kerak. Birinchi robotimizni 4 million so'mga musorchilik va manekendan qilganmiz va taraqqiyot formulasida mana shu yerda turgan robotimiz edi. O'sha robotni sotilgan pulidan kelib chiqqan mahsulot. Mana bu 3D printer asosida yaratilganmi yoki keyin buni stekla volaknodan o'zimiz chiqarib, qolib chiqarib va shu formagacha yetishtirdik. O'zingizlar? Na. Demak, tashqi ko'rinishini ham o'zingizlar yasayapsizlar. Xuddi shu. Endi bajaryapmiz. Miyasichi? Miyasi endi komponentlar Xitoydan sota olamiz, lekin o'zimiz programmistlar, Tushunarli, sekin-astalik bilan buni ichlarini, buni miyasini, buni boshqaruv qurilmalarining barchasini O'zbekistonda, ya'niki mahalliy ishlab chiqarishga bugun IT parklar, texnoparklar bor, to'g'rimi? Shular bilan hamkorlikda ish olib borish yuzasidan ham fikr tug'ilmaganmi? Innotexnopark bilan ish olib boramiz va innovatsion rivojlanish vazirligida
Hozir startup topshirganmiz va undan oldin katta robotimiz bor, robot git. O'shanga ham xabarlantirish sifatida olingan grant asosida u robotimizni ham ishlab chiqarishga qo'yganmiz va sotib olyapmiz. Bu haqida alohida ostoqda to'xtalamiz. Ungacha ham cho'chitmadimi sizlarni? Turli xil ba'zi tajriblar bo'ladi, olimlar va fan to'g'risida gap ketgan paytda juda ko'p odam shuna qaytarmoqchi bo'ladi-da. Bizda xuddi shunday fikrlar bor edi, lekin o'zimizning amaliyotimizda travmatolog ortopediya sohasida suyak nuqsonlari travmadan keyin yoki ba'zi osteomelit suyak shamollashi kasalligidan keyin o'sha kasal bo'lgan suyakning bir qismi olib tashlangandan keyin katta muammo kelib chiqadi. O'sha suyakni o'rniga sun'iy chet davlatda ishlab chiqarilgan sun'iy moslamalar qo'yish yoki avvaldan ko'pchilik soha mutaxassislariga ma'lum bo'lgan Elizarov apparatni uzaytirish. Bizda yo'lga qo'yilayotgan o'sha ilmiy ishlanmamizda Elizarov apparatidan farqli o'laroq bemor buni uyida boshqara olishi mumkin. Agarda klassik bu haqida gap ketyapti Sharof aka. Xuddi shu vaqtda ketyapti. Elizarov mana ham Elizarov apparati buni ko'rib turgan edi. Elizarov apparatiga qo'shimcha qurilma. Qurilma. Qurilmamiz ilmiy patentlangan. Bu qurilma asosida bemor o'sha suyak nuqsoni bo'lgan paytida uni 6 santimetr nuqsoni bo'ladigan bo'lsa, agar qo'l oyoqda boldir, yelka suyagida bo'ladigan bo'lsa, u statsionar sharoitda 2 oydan ziyod yotishiga to'g'ri keladi. Agarda bu qurilmani o'rnatadigan bo'lsak, bemorlar 1 hafta, uzoq bilan 10 kun ichida statsionar sharoitda uyga borib, o'zlari bitta gayka orqali boshqarish mumkin. Mana ko'rib turgan. Agarda bevosita uy sharoitida ambulator davolanishga imkoniyati ega. Agarda avvalgi usul davolaydigan bo'lsak, 4 stoyka turadigan bo'lsa, har birida 8 shurup. Sutkada suyak o'stirishda mutaxassislarimizga avvaldan ma'lum 1 mm 4 mahal uzaytiramiz. O'sha vaqtda bemor 4 mahal 8 shurup turgan vaqtida 32 marta burash kerak, 32 shurupda ishlashi kerak. O'sha vaqtida bemor buni o'zi mustaqil boshqara olmaydi. Shuning uchun shu paytgacha bemorlar 2 oy muddatda, 3 oy muddatda suyak nuqsoniga qarab statsionar sharoitda shifoxonada yotishga to'g'ri kelgan. Hozirda bunda 1 hafta 10 kun atrofida ahvoliga qarab uyda ambulator davolanadi. Shunda bemor uchun iqtisodiy samaradorlikka olib keladi. Kam xarjli import o'rnini bosuvchi mahalliy ishlanma deb hisoblasak bo'ladi. Sharof aka, qancha vaqtdan beri mana shu qurilma ustida ish olib borildi? Fikrlar boshlangani 2016-2017 yillarida, ilmiy patentlangan vaqti 2020 yilda olingan. Hozir ilmiy patent bor. Xalqaro patentga ham topshirilganmi? Shu paytgacha keyingi 3 yil davomida Rossiya Federatsiyasining 8 patentini ilmiy ixtirolariga patent olganman. Bundan tashqari yana O'zbekiston Intellektual mulk vazirligiga 6 arzda topshirganmiz. Hozirda ilmiy texnik ekspertiza jarayonida ketmoqda. Ko'rib turgan soha mutaxassislarga tanish Doloto. Bu uzun naysimon suyaklarni travmatolog ortopedlar tomonidan kesishga to'g'ri keladi. Bu qachonki o'sha qo'l oyoqda kaltalik bor, kosmetik kaltalik yoki 4-6 santimetrgacha yoki undan ziyod kaltaliklar bo'ladi-da, bemorlar bir umr nogironlik nafaqasida yuradi yoki o'sha kasallik oqibatida chanoq suyaklariga, umurtqa suyaklariga, hatto umumiy ko'rinishiga ikkilamchi patologiyalarni, o'zgarishlarni olib keladi. O'sha vaqtida qo'l oyoqlarni uzaytirish vaqtida uzun naysimon suyaklarni kesishda ishlatiladigan dolota, avvalgi dolotalardan farqi buni chetida, kesuvchi zonasida, kesuvchi qismida bo'rtib chiqqan qismi bor. O'sha suyakka urilgan vaqtida suyakning tashqi qavatini kesadi, ichki suyak elektagi qon aylanishini buzmaydi. Oldingi qismi, ikki yon qismi, 3dan 2 qismi shu dolota yordamida kesiladi, orqa qismi qo'l bilan sindiriladi. Shunda oqibatda suyakdagi ichkaridagi elikda qon aylanish, qon tomirlari butunligi saqlanib qolganligi uchun 6 santimetr yoki undan katta suyak defektlarini o'stirish maqsadida suyakni 6-8 santimetr o'stirish davomida avvalgiga nisbatan 2-3 barobar qisqa muddatda o'stirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Dunyoda muqobila bormi? Avvalgi davlatlarga nisbatan bunaqa holati bo'lmagan yoki suyak kesishning siz aytgandek boshqa usullari ko'p. Hozirgi elektr aralari bilan atsillirishi pila yordamida kesish mumkin, lekin buning bitta ustunlik tomoni suyak ichidagi qon aylanishini saqlab qolishga imkon beradi.
Kelin Sharof aka, ochiq gaplashamiz. Bugun ixtirochilikka va ixtirolarga bo'lgan e'tibor qay darajada? Samarqand maktabi to'g'risida gaplashyapmiz. Menimcha keyingi vaqtlarda juda yaxshi tomonga o'zgardi deb desam bo'ladi, chunki men boshqalar qatori yosh ixtirochi emasman. Chunki avvaldan fikrlarim bor edi, shuni amalga oshirish yo'llari, yo'nalishlarini to'liq bilmaganman. Keyingi vaqtda Samarqand tibbiyot institutida rahbariyat tomonidan, ilmiy bo'limi xodimlari tomonidan oddiy vrachlarga nisbatan ham yaqinlik paydo bo'ldi. O'qituvchi medik bo'lish shart emas, o'sha shifoxonadagi shifoxonaning oddiy vrach ordinatorlari bilan ham institutimiz o'rtasida yaqinlik paydo bo'ldi. Aloqalar paydo bo'ldi, ular bilan uchrashuv paydo bo'ldi. Shuning natijasida ularning yo'l ko'rsatishi, imkon darajasida yordam berishi natijasida bizga bu qo'shimcha kuch bo'ldi deb hisoblayman. Masalan, men oddiy vrach ordinator bo'lsam ham shu muammo haqida, suyak defektlari haqida Scopus bazasidagi ikkita Rossiya Federatsiyasi jurnaliga keyingi 2 yil davomida shu muammolar va uning yechimi haqida ilmiy maqola chiqarishga erishdik. Bundan tashqari mahalliy va boshqa chet davlat Angliya jurnallariga ham chiqarishga erishdik. Bu siz aytganda keyingi yillardagi ilm bilan shug'ullanuvchi xodimlarga, mutaxassislarga yaxshi yo'l ochilayotganidan deb bilaman. Sharof aka, buni ishlab chiqarishga to'liq siklda qachon joriy etamiz? Samarqand davlat tibbiyot universiteti rektori Jasur Alimjonovich, innovatsiya va ilmiy ishlar prorektori Shuhrat Ziyodullayev bular bilan birgalikda ularning tavsiyasi bilan hozirda ishlab chiqarishga 3 ta etap bo'ladigan bo'lsa, hozir oxirgi etapiga kelgan 320 million miqdorda moliyalashtirish arafasida barcha hujjatlash, tijoratlashtirish rejalari tuzilgan. Mahalliy ishlab chiqarilsa agar, mahalliy yo'lga qo'yilsa, import o'rnini bosuvchi mahsulotga aylanadi. Xorijiy hamkorlar, masalan, hozir belgiyalik professorlar, germaniyalik, koreyalik professor hamkorlik yo'lga qo'yib oldikki, ular bilan ham maqola chiqarish, ham hamkorlikda doktorant tayyorlash, ilmiy ishlanmalarni joriy qilish bo'yicha ishlar ketyapti. Ya'ni savolingizga javob shuki, biz o'sha yuqori reyting impact faktorli jurnallarda maqola chiqarishimiz bizni dunyoda ko'rinishimizga va ular bizni tan olgan holda biz bilan hamkorlikka intilishiga sabab bo'ladi. Ixtirochilar yoki olimlar impact faktorda yuqori reyting beruvchi jurnallarda maqola e'lon qilganmisizlar? E'lon qilganmiz. O'zi hozir qo'rquv bormi degan yo'lda fikrim bor edi, agar ruxsat bersangiz. Albatta, hamma yangi narsa baribir qanaqadir hadik uyg'otadi. Qo'rquv emas, endi qanday hadik uyg'otadi. Va lekin eng muhim jihati bor, mana ustozlarimizdan ta'riflab o'tishdi. Eng muhim narsa baribir yosh olim bo'lamiz, g'oya keladi, fikr keladi. Bu g'oya qayerdan keladi desa, bir mashhur olimda yaxshi gaplari bor. Büyük shaxslarni, büyük dunyoni o'zgartiradigan shaxslar va dunyoni o'zgartiradigan insonlarni og'irni yengil qiladigan ixtirolarni xalq dardi, millat qayg'usi yaratadi deyshat. Nimagaki talab bo'ladi. Mana shu talabni o'rganadigan o'sha sohani yaqin vakillari, masalan, biz agar stomatologiya sohasida faoliyat yuritayotgan bo'lsak, biz oldimizga kelgan bemorlar o'sha tishsizlikdan qiynalishadi. Va har bir tish yo'qotilganligi bu nafaqat masalan ovqat chaynash yoki nutqdagi qandaydir bir nuqsonlar, balkim hayot sifat darajasini ham tushib keladi. Chunki endi baribir odam gaplashadi, boshqa qiladi, o'zida qandaydir bir nuqson borligini sezib, sifat darajasi ham pastayish ehtimoli juda ham katta bo'ladi. Shu nuqtai nazardan ularda shunaqa taklif bo'ladiki, shuni nima qilsak bo'ladi, qanday qilsak bo'ladi deganda, biz shuni bir masalan xorijdagi implantlardan qilsak bo'ladi degan paytimizda ko'p holatlarda endi xolimizmi yo'q, baribir moliyaviy tomoniga borib taqaladi, juda ham qimmat bo'lishi mumkin ba'zi holatlarda. Mana shu jihat borib ularni to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatma bo'lgan davolash turidan voz kechishga to'g'ri kelishga olib kelishi mumkin. Mana shunaqa paytda biz shuni bir o'zimiz mahalliy qilib, masalan uzoq vaqt olayotgan bo'lsa, shuni bir qisqartiradigan vaqt qilib qilsak bo'lmaydimikin deb bir g'oyalar keladi. Va mana shu g'oyalar kelganda eng katta muhim jihat va albatta ustozlarimiz bo'ladi. Ya'ni o'sha yerdagi ilmiy maktab bo'ladi. Ya'ni o'sha ilmiy maktabdagi ustozlarimiz, o'sha tajribaga ega bo'lgan ustozlarimiz tomonidan mana ustozlarimiz aytayotgandek motivatsiya berishadi bizga. Yo'q, sen xavotir olmagin. Bu g'oya, bu yaxshi. Faqat g'oya g'oyaligicha qolish kerak emas, uni rivojlantirib, uni ham yangilik qilish kerak va mana shu yangilikni borib amaliyotga joriy qilish kerak. Bu yo'nalishda biz senga yo'nalish beramiz, boshqa qilamiz deb bizga doim yo'nalish ko'rsatib turishgan. Keyinchalik mana davlatimiz mana 2016 yildan boshlab davlatimizda ham bu narsaga umuman katta e'tibor berib, o'sha boy etgandek, ham moliyaviy jihatdan, ham ilmiy laboratoriyani rivojlantirishga, agar o'zimizda bo'lmasa, bor mana chet elga borib, qaysi davlatga bormoqsan, mana grant.
deb mana shu orqali ham mana ko'p davlatlarda bo'lish baxtiga muyassar bo'lganmiz. 2019-yilda o'sha Koreyaning eng nufuzli Sky universitetlari deyiladi. Uchta universitetdan bittasi Yonsei universitetida tajriba almashishga ham ilmiy ham amaliy tibbiy yo'nalishda malaka oshirish baxtiga muyassar bo'lganmiz. U yerda haqiqat u yoqqa borganingizdan keyin ko'rasiz, ilmga juda katta e'tibor berilgan. Masalan, ilm uchun bitta laboratoriyasi bor, 7 qavat balandligiga va 7 qavat yer tagiga shu darajada katta laboratoriya qilib qo'yishgan. Ana u yerda ko'rgan o'sha ilmiy ishlar qanaqa olib borayotganini ko'rganimizdan keyin biz ham tabiiyki dunyoqarashimiz, fikrlashimiz va o'sha narsadan tajribani o'rganib kelib bo'tdi. O'sha qilayotgan o'zimizning ishlanmalarimizga bo'lgan munosabatimiz o'zgardi va ko'p mana hozir yangi yillar qildik, boshqa shu sohamiz bo'yicha patentlarni qo'lga kiritdik, ixtiroga patentlarni qo'lga kiritdik, intellektual mulk agentligidan boshqalardan. Bu bizga juda ham katta motivatsiya bo'ldi. Shuncha aytmoqchi bo'lganim, albatta hadik bo'ladi, qo'rquv bo'ladi, lekin bu yerda ustozlarimiz o'rni beqiyos bo'ladi. Bor, mana biz ham keyingi yetishib kelayotganlarga o'zimizni qanaqadir bir yo'nalishlarimizni, takliflarimizni, tajriba almashib kelganlarimizni o'rtoqlashib, ularni ham bizdan ham yaxshiroq bo'lishiga bir turtki bo'lamiz, degan umiddamiz. Dunyoda o'zi ilmiy laboratoriyalarga nufuzli oliy ta'lim muassasalari katta urg'u berishadi. Yuqorida to'g'ri aytdingiz. Bitta universitetni 14 qavatli, ya'ni 7 qavat tepada, 7 qavat pastda bo'lgan katta laboratoriyasi bor. U yerda ilmiy salohiyat, u yerda kelajak, u yerda eng so'nggi ishlanmalar ustida bosh qotiriladi. Bizda avvallari juda ko'pgina, hattoki mana Milliy universitet bazasini olib qaraydigan bo'lsak, uni tajriba uchastkalari bo'lardi. Uni laboratoriyalar bo'lardi. Ularning aynan ishlab turib, har bitta o'zini yo'nalishi bo'yicha ixtiro qila olishga turtki beruvchi zamini bo'lardi. Bir vaqt bo'ldi, buni yo'qotib qo'ydik. Buni ham tan olish kerak. Bitta kafedrada IT joriy qilib qo'ydi, kompyuter olib qo'ysa, ya'ni ommaviy axborot vositalarida ham hammaga shuni maqtandik. Mana oliy ta'limimizda eng zamonaviy texnologiyalar joriy etilyapti deb 5-10 yil avval chiqqan kompyuterni qo'yib qo'ydik-ku, lekin uni miyasida nima bor va u ta'limga nima ahamiyat beradi degan savolga har doim ham yechim topa vermadik. Laboratoriya shuning uchun ham kerak. Ko'pgina o'sha Toshkent davlat texnika universiteti, umuman milliy segmentdagi universitet va institutlarni agarda laboratoriya bazasiga qaraydigan bo'lsangiz, 30-40 yil avvalgi chiqqan, balki undan ham avvalgi chiqqan jihozlarga ko'zingiz tushadi. Aytishingiz mumkin, har bir fundamental fan baribir asliyatidan turtki oladi. Men uni qo'shaman. Mexanikani qonuni bo'lib qolaveradi. Lekin dunyoda shu mexanika qonuni ustida yaratilgan juda ko'pgina ishlanmalar ham bor-ku. Ularni taqdim etish uchun shu ishlanmalarni laboratoriyalarda olib kelib ko'rsatish, namoyon qilish kerak emasmikin? O'sha Yonsei universitetida o'sha malaka oshiryapmiz. Qarasam bir joyda juda katta qurilish ketayotgan ekanda. Keyin juda ham katta joy egallagan. Shuni professorimizdan so'radim, shunaqa mutana professor, bu yerda katta qurilish ketayotgan ekan. Nima bo'ladi desam, bu yerga biz apparat olyapmiz deyshtdi, 100 million dollarga. O'chita turibmiz hozir, endi yasalyapti biz uchun maxsus dedi. 100 million dollarga apparat olasizlarmi desam, nimaga hayron bo'lasan? Bu apparatni shu binoga qo'yishni biz hozir 200 million dollar sarflayapmiz. Hozir qurilishga shuncha pul sarf. U apparatdan ko'ra biz tayyorlayotgan narsamiz qimmatroq turadi. Ya'ni shu yerdan ham hozir aytganingizda juda to'g'ri, moddiy texnik bazaga, ilmiy tekshirish, tadqiqot usullarini rivojlantirishga juda ham katta e'tibor berishar ekan. Chunki o'z-o'zidan mana ma'lum, har bitta bo'layotgan ixtiro albatta oliy o'quv yurtiga juda katta foyda, ularning budjetiga juda katta foyda keltirar ekan. Shuni bir gapirib berganda to'g'risi hayratimni yashira olmaganman. Moddiy texnik bazaga ahamiyat juda katta ahamiyatga ega. Chunki siz borgan yurtlarda mana ko'pgina bizning mana shu ixtirochlarimiz borgan yurtlarda kompyuter qo'yib qo'yish hali oliy ta'limdagi yechim emas. U yerdagi aynan moddiy texnika bazasini mustahkamligi, laboratoriyasi va uni jihozlanganligi qay darajadaligi bilan ham o'lchanadi. Professor chiqqanmi, Nobel mukofoti laureatlari bormi, umuman bu universitetda qanday ixtirolar amalga oshirib muvaffaqiyatli iqtisodga joriy etilgan, mana shu kabi rakurslarda ham katta e'tibor talab etiladi. Menimcha bu to'g'ri. To'g'ri. Mana shu o'rinda yana bir tasdiqi sifatida Germaniyaning Heidelberg universitetida shu ilmiy ishlarni qilganda ko'rdikki, yozib qo'ygan "We put research into practice." Ya'ni biz ilmiy ishni amaliyotga joriy, hamma joyga yozib qo'ygan. Bu shiori bo'ladi. Ya'ni o'sha universitet da yaratilgan ilmiy ishlanmalar o'zidagi universitet klinikasida darrovdangina o'sha amalga joy va dunyoni rivojlangan davlatlari yoki boy davlatlaridan aholi o'sha yerda davolanish uchun kelyapti. Ya'ni siz ilm fanga pul tikyapsiz bunday aganda va uni natijasini amalga joriy qilish orqali bu yoqda
nafaqat o'sha kasallarning oqimi orqali, balki u yerda endi o'qish narxi ham anchagina pul bo'ladi. Masalan, aytib o'tgan Yonsei universiteti ham QS rankingda masalan top 100 talik, top 50 talikda turadi. Lekin nima evaziga? Birinchidan eng ko'p o'sha yuqori reytingli jurnallarda chiqarilayotgan maqolalar, ularga bo'layotgan iqtiboslar soni. Masalan, biz hozir kunda to'g'ri bizda Scopus'da ko'proq maqola chiqarishga erisha oldik qaysi, lekin unga bugun iqtiboslarga hali erisha olganimiz yo'q. Bu hali tan olingani yo'q. Ya 1000 ta maqola chiqardik, lekin iqtiboslik kam. Endi ular iqtiboslik ham yuqori. Va shu o'rinda endi talabalarni kontrakt to'lov pullari ham yuqori bo'ladi. Shuni orqasidan, ya'ni ilm fanga sarflagan puli bu yoqdan ta'limga, ta'limdan va davolash ishlaridan yoki ishlab chiqarish, masalan, texnik universitetlari bo'ladi. Angliyada ham ko'rdik, va laboratoriyalar har xil narsalar qo'yib tashlagan. Lekin ular o'sha grantlardan boshqalardan pulni oladi, ya'ni sarflagan puli chiqib ketadi. Ya'ni bu yerda biznes model ham bor. Ilm fanni boyagi innovatsiyaga aylantirish, pul topishga aylantirish. O'zi aslida ilm fanni pul topishga yo'naltirish to'g'risida gapiryapmiz. Bu bir necha yillik o'zi bizni ham nihoyatda kuzatuvlarimiz diqqat markazida turgan masala, chunki olimlar tomonidan qilingan ixtirolar qachonki e'zoz topadi, bu ishlab chiqarishga joriy etilsa. Chunki neki ko'pgina ixtirolarni bilamiz, shkaflarda, javonlarda qolib ketgan. To'g'risi, u ixtiro na egasiga foyda beradi va na ketqizgan vaqtga arziydi. Sal qarashni o'zgartirishimiz kerak. Lekin bu shohini nima deb o'ylaysiz? Ko'pgina ixtirochilarni yo'ldagi to'siq bo'lib qolarmikan hadik? Ya'ni ixtiro qilsam u ixtironi paydo qilsak-ku, lekin uni tan olishmasa-yu, keyin qo'y deb bizni yo'ldan qaytarsa-chi degan hadik yoshlarning orasida bo'lishi mumkin. Endi shu narsani yana bir marta aytib o'tish kerakki, ixtiro qilish o'zi bir boshqa narsa, uni realizatsiya qilish boshqa narsa, uni jamiyatga isloq qilish boshqa narsa. Bu joyda yana bitta bosqichi borki, dunyoni ko'p mamlakatlarida ham ixtirochilar bir o'zi emas, yonidagi innovatorlar bilan keng masshtabda fikrlay oladigan biznes shaxslar bilan birgalikda ko'tarilishgan. Endi bu loyihalarni qo'llab-quvvatlash o'sha biznes sohasi vakillarini ham darajasiga bog'liq. Masalan, o'sha ilmiy sohaga innovatsiyalarni mablag'larini bilan ta'minlash, ularni branding qilish, PR'ini uyushtirish va shu xalqqa taqdim eta olish xususiyatiga ega bo'lgan novator shaxslar kerak. Bu narsa faqat olimlarni emas, bu yaxshi menejerlarning ham vazifasi hisoblanadi. Jamoaviy o'yin deyapsiz. Albatta, va bu narsada shu sohadagi soha vakillarining ham dunyo qarashini yuksaltirish va shu narsaga torta olishga ham bog'liq. Masalan, agar bu narsa bo'lmaganda, balkim o'zimizning kompyuterlarimiz o'sha omborxonasida balkim qolib ketgan bo'larmidi. Ko'p kashfiyotlar bir xonani bir chekkasida qolib ketar edi. Hamma ham kashfiyotchi, ham PR marketolog, ham biznesmen, ham sotuvchi bo'la olmaydi. Bu narsani zanjir sifatida tashkillashtirishimiz kerak. Bu narsa butun dunyoda bor narsa. To'g'ri aytdingiz. Bu jamoaviy birgalikda qilinadigan ish. Mana hozir men ixtirochilarga ba'zi bir savollar murojaat qilmoqchiman. Masalan, sizni g'oya darajasida mana shu ixtiroingiz paydo bo'lgan paytda atrofingizda ham maslaklar bormidi? Bu ishlar men bo'yicha sizda ko'p 6-7 yil ishda ishlaganman. 7 yil. Keling biz 7 yil. Keling tomoshabinlarga ko'rsatdik, qaysi ishlamat to'g'risida gap ketayotganing mana. Demak, bu ishlar men demak agressiv muhitda ishlatiladigan kislotaga bardosh g'ishlar ustida ishlab bordim. Siz aytganingizdek, bunga qarama-qarshiliklar savol berdingiz-ku, qarama-qarshiliklar bo'ldi. Ha, endi tabiiy hol. Albatta, demak, qanaqadir laboratoriya ishlarini olib borasiz, qanaqadir talablarga javob bermaydi. Unda baribir bizada ustoz shogird degan an'ana bor-da. Ustozlarim yoniga borib maslahat olaman, demak, ular menga o'rgatadi. Demak, ular bu jarayonni o'tib bo'lishgan, demak, ular bilishadi. Demak, sen demak yo'lingda davom et, keyin demak tajribangni davom ettirsang, natija chiqadi. Qiyinchiliklar bo'ldi, masalan, moliyaviy tomondan, boshqa tomondan vaqt masalasi, u qiyinchiliklar baribir bo'ladi, bu haqiqat. Yordamchi ham bormidi? Yordamchilarimiz endi ochiqni aytamiz. Ochiqni aytadigan bo'lsak, ishlanmani ishga tushirishimiz uchun ishlab turgan tashkilotimiz rahbarlari bir sharoit yaratib berishgan. Chunki masalan, Toshkent davlat texnik universiteti ommaviy filialida assistent lavozimida ishlayman, dars beraman. Endi dars davomida baribir vaqtlarimiz juda kam bo'ladi. Endi shunga ular menga sharoit yaratib berishgan. Bu ishlanmamni qilishim uchun, yaratishim uchun. Demak, bu ishlanmani keyin men sharoit yaratib berishdi va buni Innovatsiya vazirligi tomonidan bo'lajak olim tanlovi
2021 yil e'lon qilindi va bunga ishlanmamni taqdim etdim va 600 millionlik startup loyiha yutib oldim va hozirgi vaqtda demak sex tashkil qilganman. Demek ki hazır biz ikinci etapdamız. İkinci etapda demek ki şu aburduğuna yerleştirdi, işlep çıkarış yolga koyduğumuz ve 120 milyonlu mahsulatını 100 satuvga çıkardık. Satuvga çıkışı ulgurdiyem mi? Ulgurdiyem. Patent alışkaya mı ulgurdiyiz? Şimdi patenti haliki vermedik. Ha, patenti satı yapsız mı? Sertifikat alıyoruz, mahsulat sertifikatını. Mahsulat sertifikatını alıyoruz, sertifikat bu işe. Patent alıp koyuşu kere. Bu kışlar demek, kısaca kardeş kışlar. Demek bunu başka görünüşlerden var. Plitki görünüşte yok ki başka işlep çıkarışta. Demek bu rengli metallurgiya. Uzbekistan Respublika rengli metallurgiya. Da yer yüzü uz orrigi ege. İşlep çıkarış cereyanı da demek agresif mi xot buladı yok da. Kısataları işletiladı, işgari başka başka. Demek bu kısatalarga kardeş belediyen kışımız. Barça turdagi kısata, yani işgarlarga qarshi turib bera oladigan, yemirilmaydigan va muddat nuqtai nazardan qo'yiladigan bo'lsa, sanoatning o'sha eng katta darajalaridagi metallar bilan ishlashda ham qo'l keladigan mahsulot. Savol. Avvallari O'zbekistonga bu kabi mahsulot qayerdan kirib kelar edi? Çünkü metallurgiya sanoatimizga albatta har doim kerak bo'lgan. Metallurgiya sohasiga, kimyoga kerak bo'lgan bu. To'g'rimi? Biz yiliga 20 ming tonnagacha bunaqa mahsulotlar chetdan kirib keladi. Ya'ni bu faqat g'ish ko'rinishda emas. Demak, buni boshqa ko'rinishlari ham bor. G'ish, plitka, parashok ko'rinishda yo'q. Mohiyati shu. Mohiyati kislota ishqorlarga qarshi turib bera oladigan mahsulot chetdan kirib keladi bizga. Demak, biz hozir tashkil qildik. Seximiz tashkil qildik. Biz hozir tashkil qiladigan seximiz 400 tonnaga yiliga ishlab chiqarish. Endi bu birinchi etapimiz, keyingi etapimiz demak seximiz kengaytirib, undan ham ko'proq mahsulot ishlab chiqarish rejalashtirgan. Iqtisodiy tahlil qilib ko'raylik. Avvallari O'zbekistonga xorijdan eksport qilingan mana shu ishqorga qarshi turib bera oluvchi mahsulot miqdor agarda iloji bo'lsa raqamlarni ifoda qilaylik. Qancha biz iqtisod qila olamiz? Iqtisod qilishimiz, demak, har bir ishlanmani ustida ishlashdan avval, demak, buni avval o'rganib chiqish kerak. Bu o'zi bizga kerakmi bu? To'g'ri. Demak, ishlab chiqarganimiz, demak, chetdan keladigan qimmat bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir yangilik bo'lishi mumkin, lekin buni sotish biz uchun qiyin muammo bo'ladi. Demak, buni ustida birinchi man o'ylab o'rganib chiqqanman. Demak, bu respublikamizga qancha miqdorda kiradi? Narxi qanaqa? Demak, men qanaqa mahsulot ishlasam undan arzonroq bo'ladi. Demak, sifati bir xil bo'lishi kerak, chunki u ishlab chiqarish jarayonida sifatga birinchi e'tibor beriladi. Demak, tan narxiga to'xtaladigan bo'lsak. Xo'sh. Demak, tan narxi chetdan kirib keladigan, agar dona hisobiga, bitta dona g'ish hisobiga oladigan bo'lsak, 12 ming, 14 ming so'm hisobida kirib keladi. O'zbek so'mida. O'zbek so'mida kirib keladi. Biz ishlab chiqarishimiz hozir hisoblab chiqdik, bizaniki 4 ming, 5 ming atrofida aylanadi. Bitta dona g'ishimiz. Yomon emas, 3 dan 1 deyarli. Chunki nima uchun? Chunki bu xomashyomizni biz arzon xomashyoni tanlaganmiz. 2 gramchi xomashyoni tanlaganmiz. Demak, 2 gramchi degani bu narxi juda ham arzon. Demak, biz bunu agarda biz texnologik proses bor-da, texnologik proses. Agarda bu texnologik prosesda o'sha texnologik prosesga amal qilmaydigan bo'lsak, biz bunaqa sifatli mahsulot ola olmaymiz. Chunki unga qo'yilgan talab bor. Demak, uni bu kukun ishlab chiqarish bo'lganligi uchun kukunlarning razmeri bor, uni aralashtirish, presslash bosimi, pishirish jarayoni. Demak, asosiy pishirish jarayoni. Demak, pishirish jarayoni pechkalarimizda, pechkalarda pishiriladi bu. Biz o'sha vaqt davomida pishirib bormasak va o'sha kerakli vaqtda ushlab turmasak, bizga kerakli talabdagi mahsulot kelib chiqmaydi. Chunki buni tarkibidagi metall yoki boshqa narsasi tashqi tomoniga chiqib ketadi. Endi uni texnik xarakteristikasiga o'tamiz. Tushunarli. Hozir narx to'g'risida gapirdingiz. 4000, 5000 so'm atrofida xorijdan kirib kelayotgani 10, 12, 14000 so'm. Parametrlar xorijnikdan qolishadimi, qolishmaydimi? Sizdagi bardosh materiallarga qo'yiladigan talab bor. Demak, bu materiallar kislotaga bardoshligi va o'ziga suvni yutishi. Sortlari bor, A, B, shunaqa sortlari. Demak, bu A sortdagi. A sortdagi 98%. Demak, shu kislotaga qarshiligi bo'lishi kerak. Demak, shu qarshiligi bu javob bergan mahsulot. Men raqobat bardosh mahsulot. Raqobat bardoshi. Keyinchalik mamlakatimizning ichki ehtiyojlari qondirilgandan so'ng eksportga chiqarish to'g'risida ham fikrlar bormi mahsulotni? Demak, startup loyihamizda bu ikki etapga biz bo'lib topshirgan edim. Topshirganda shu etapda ikkinchi etapimiz demak eksport mo'ljal qilganmiz. Endi hozir biz ichki talabimiz qondirishimiz sizga aytib o'tdim 400 tonna. Demak, biz u ichki talabimiz juda ham yuqori. Biz demak yillar davomida baribir eksport chiqishga harakat qilamiz. Demak, ichki talabimiz hozircha shu. Hozir ichki talabni qondirib olsak, ana undan keyin eksport to'g'risida gapirsak bo'ladi, deyapsiz, to'g'rimi? Yangi ishchi o'rinlar yaratish,
Demek yangi iş o'rinlari yaratgan biz. Hozir demek 6 kişi iş o'rinlari yaratgan biz. Texnik universitetda kechki ta'limda o'qiydigan talabalarimiz bor. Demek hozir kechki ta'lim, sirtqi ta'limlar bor. Kechki ta'limdagilar ishga jalb qilganman ularni. Demek kechki dars oladi, kunduzi bo'sh vaqti bo'ladi. Ham o'z ustida ishlashga laboratoriya. Laboratoriya. Endi olim sifatida. Bugun kundagi laboratoriyalar sizni qoniqtiradimi? Yani siz o'zingiz ham 6 yıl kamida yuribsiz. Lekin o'sha laboratoriyalarning barchasida sizga kerakli bo'lgan jihoz va uskunalar bo'lganmi-kim? Endi kiseldagi bardosh materiallarga to'xtaladigan bo'lsak, bu soha bo'yicha laboratoriyalar bizda bor. Qiynalmaganman. Endi mana boshqa startup loyihalarim ham bor, boshqa yo'nalishda neft gaz sohasi, materialshunoslik, mana yo'nalishim to'xtaladigan, ya'ni materialshunoslik va yangi materiallar texnologiyasi. Demak, men har xil yo'nalishda ishlar olib boraman. Demak, qishloq xo'jaligi bo'yicha, neft gaz bo'yicha. Demak, u sohalar bo'yicha albatta muammolar bor. Laboratoriya topish juda ham qiyin. Bu muammo bor. Demak, bu haqida biz hali yana kursimiz davomida to'xtalib o'tamiz. Oldinda bizni ixtiro va uning egalari to'g'risida yana mana shu qilingan ishlar fikri kutib turibdi, lekin kursning ikkinchi qismida hozir bir necha daqiqalik tanaffus, oldinda O'zbekiston 24 telekanal ijodkorlari tomonidan tayyorlangan yangiliklar 24 dasturi efirga uzatiladi. Yana biz studiyaga qaytamiz. Bizlarga qoling. Thank you.